Obunachilar, telefon kala, bema'ni videolar ko'rishdan foyda yo'q. Undan ko'ra bizni qo'l mehnatlarimizga baho berib qo'yasizlar, o'tirishdan foyda yo'q. Xo'p, kalla tomonga keladigan bo'lsak, спальник imizda 270 joylarni egallaydi. 270 ga 220 joylarni egallaydi. Matraslarimiz ortopen matraslar. Ikki tomonlama xizmat qiladi, xudo xohlasa. 3 yil garantiyalari bor. Trimoyimizga keladigan bo'lsak, trimoyimiz 130 joylarni egallaydi. O'rta qismi g'aladon holatda. Bemalol ko'rishingiz mumkin. Ikki cheka polka holatda. Xo'p, shkafimizga keladigan bo'lsak, shkaflarimiz ayollar uchun, uzun kiyimlar uchun. O'rta qismiga keladigan bo'lsak, o'rta qismlari polka holatda. Bu tarafimiz erkaklar uchun. Mana, bemalol ko'rib baho berib qo'ya olasizlar. 100% MDF o'yma ish bo'lgan. Ko'rib baho berib qo'ya olasizlar o'zingizlar ham. Xo'p, narxiga keladigan bo'lsak, скидка holatda 9 million so'mdan uyingizga olib borib o'rnatib, chiroyli qilib beramiz.